тоқымасы. Бұ тоқыма организмда өте етілген, өте дифференциаллашкен тоқыма болып, нерв тізімі азоларының асосыны ташкіл қылады. Ва ташқы мұхыт тасырларын тасырыны қабыл қылады, уларыны тәхлил қылады, уларыны зарур болса организмның жауап реакциясыны синтез қылады. Синтез қылады, хотираға жойлайды. Организмдегі барча жарайонларыны башқарып, бір-бірлерге мослаштырып, уларыны ташқы мұхыт өзгарышы білен мұтанастыптылаштырып тұрады. Bu tokuma ektodermadan rivojlanadi. Embrional taraqqiyotning 3-chi haftasida, ya'ni 18-19 kunlarida bo'lajak embrionning orqa tomonida uning bo'lajak umurtqa pog'onasiga parallel ravishda ektodermadan tasmacha ajralib chiqadi va bu tasmacha nerv plastinkasi deyiladi. Nerv keyinchalik bu plastinka plastinkaning o'rtasi pastga cho'kib, u tarnov shaklini oladi va asta-sekin ularning tashqi lablari bir-biriga yaqinlashib borib, oxirida bir-biri bilan tutashadi va bu nerv nayini hosil qiladi nerv tarnovidan. Ana shu nerv tarnovining lablari birlashgan joydagi hujayralar to'plamidan esa nerv qirrasi yoki ganglioz plastinka hosil bo'ladi. Nerv nayining devorida hujayralar tez ko'payib, u yerda ikki xil hujayralar hosil bo'ladi. Birinchilari neyroblastlar. Ulardan keyinchalik nerv hujayralari rivojlanadi va ikkinchisi esa spongioblastlar, ulardan keyinchalik makroglia rivojlanadi. Nerv nayining bo'shlig'ining qoldig'i esa bosh miya qorinchalari va orqa miya markaziy kanalini hosil qiladi. Nerv nayining devorida 3 qavat tafovut qilinadi. İçki ependima qavati, undan ependima gliotsitlar rivojlanadi. O'rta mantiya qavati yoki plash qavati, bu qavatda ikki xil hujayralar hosil bo'ladi. Spongioblastlar va neyroblastlar. Ulardan markaziy nerv sistemasining kulrang moddasining nerv hujayralari va neyroglia rivojlanadi. Tashqi 3-chi qavat tashqi vual yo to'rsimon vual qavat deyiladi. Bu qavatdan orqa miya va bosh miyaning oq moddasi rivojlanadi. Shunday qilib nerv to'qimasi nerv hujayralaridan va neyrogliyadan tashkil topgan. Nerv hujayralari organizmdagi boshqa hujayralar kabi yadroga, umumiy organellalarga, sitoplazmaga ega. Sitoplazmasi neyroplazma, qabig'i esa nevrilemma deyiladi. Bu nerv hujayralari organizmdagi boshqa hujayralardan qaysi jihatlari bilan farq qiladi? Birinchidan, barcha yetilgan nerv hujayralarida uzun-uzun o'simtalar mavjud. Va bu o'simtalarning uzunligi bir necha mikrometrdan 1-1,5 metrgacha yetarli bo'ladi. Ikkinchidan, nerv hujayrasining sitoplazmasida maxsus organella, neyrofibril mavjud. U mikronaychalar va mikrofibrillardan hosil bo'lgan. Ular nerv hujayrasining tanasida va o'simtalarda joylashib, tayanch vazifasini ham o'simtalarda suyuqliklarning transportini amalga oshirishga yordamlashadi. Nerv hujayrasining boshqa hujayralardan 3-chi farqi ularning sitoplazmasida maxsus
modda, xromatofil modda yoki nissil moddasi mavjud. Bu modda nerv hujayrasidagi granular endoplazmatik torlarining toplamiga to'g'ri keladi va bo'yalganda to'da, har joyda to'da bo'lib ko'rinadi. Shuning uchun tigroid modda ham deyiladi. Bu modda faqat nerv hujayrasining aksonida bo'lmaydi, boshqa o'simtalarda ham bo'ladi. Bu modda nerv hujayrasining faoliyati bilan bog'liq. Bu nerv hujayrasi zo'riqqanda, charchaganda bu modda kamayadi. Ba'zan patologik holatlarda yo'qolishi mumkin xromatolis, keyinchalik esa u qayta tiklanishi mumkin. Umumiy gistologik bo'yoqlar bilan bo'yalganda bu modda hujayra sitoplazmasida bazofil to'plamlarni hosil qiladi. Shu sababli bu bazofil modda ham deyiladi. Agar elektron mikroskopda qarasak nerv hujayrasini, bu modda nerv hujayrasining sitoplazmasining har joyida to'da bo'lib granular endoplazmatik torning to'plamlari shaklida ko'rinadi. Nerv hujayrasining o'simtalari ikki xil bo'ladi. Birinchi akson. Har bir hujayrada faqat bir dona bo'ladi. Boshqa hujayralarga nisbatan uzunroq va deyarli tarmoqlanmagan bo'ladi. Bu hujayra yordamida nerv hujayrasi nerv impulsini uzatadi. Ikkinchi dendritlar bitta yoki bir nechta bo'ladi. Ular qisqa sertarmoq o'simtalar bo'lib, nerv hujayrasiga impulsni qabul qiladi. Ular sertarmoq bo'ladi. Dendros daraxt degan o'zida so'zdan olingan daraxt shaklida tarmoqlangan bo'ladi. Endi nerv hujayrasining o'simtalarining shakliga qarab ular 4 guruhga ajratiladi. Birinchi unipolar, ya'ni bitta o'simtali nerv hujayralari. Bu xil nerv hujayralari faqat past tabaqali hayvonlarda bo'lib, yuqori tabaqali sut emizuvchilar va odamlarda uchramaydi. Odamlarda 3 xil nerv hujayralari uchraydi. Birinchi bipolar nerv hujayralari. Ularning 2 o'simtasi bor, bitta akson va bitta dendrit. Ikkinchi turi bipolar hujayralarning maxsus turi hisoblangan pseudo unipolar yoki yolg'on unipolar nerv hujayralari. Ularda hujayra tanasidan bitta o'simta chiqadi va ma'lum masofadan keyin T harfi shaklida akson va dendritga ajralib ketadi. Nerv hujayralarining 3-chi turi bu multipolar nerv hujayralari. Ularda bitta akson va ko'plab dendritlar bo'ladi. Bu hujayralarda tenning joylanishiga qarab mana diqqatingizga tavsiya qilinayotgan slaydda 3 nerv hujayrasining sxematik tasviri ko'rsatilgan. Nerv hujayralari vazifasiga ko'ra ham 4 turga ajratiladi. Birinchi afferent nerv hujayralari yoki sezuvchi nerv hujayralari. Ular ta'sirni, qo'zg'alishni qabul qilib, markaziy yo'nalishda uzatadi. Ikkinchisi assotsiativ, oraliq ichki hujayralar ham deyiladi. Bular nerv hujayralarini o'zaro ulaydi. Uchinchi efferent nerv hujayralari, harakatlantiruvchi nerv hujayralari. Bu hujayralar nerv impulsini yoki organizmning javob reaksiyasini ishchi a'zolarga yetkazib beradi. Va 4-chi turi neyrosekretor hujayralar. Bu hujayralar ta'sirga javoban maxsus gormonlar yoki biologik aktiv moddalar ishlab chiqaradi. Shunday qilib, nerv hujayralari o'ta murakkab funksiyalarni bajaradi va tashqi muhitdan ta'sirlarni qabul qiladi, ularni tahlil qiladi, saqlaydi
javob reaksiyasini sintez qiladi. Ularni o'zaro va tashqi muhit o'zgarishi bilan mutanosiblashtirib turadi va bunday murakkab jarayon ular uchun murakkab sharoitni taqozo etadi. Bu sharoitni esa neyrogliya yaratadi. Neyrogliya bu hujayra tuzilishiga ega bo'lib, o'z navbatida ikkita katta guruhga bo'linadi. Makrogliya va mikrogliya. Makrogliya nerv hujayralari bilan birga ektodermadan rivojlanadi va o'z navbatida 3ta katta guruhga ajratiladi. Birinchi, astrogliatsitlar. Ular asosan markaziy nerv sistemasining kulrang moddasida uchraydi va o'z navbatida 2 xil bo'ladi. Tolali astrogliatsitlar, ularning tanasi nisbatan kichik va uzun-uzun o'simtalarga ega. Ular asosan tayanch vazifasini bajaradi. Ikkinchi, protoplazmatik astrogliatsitlar. Ular protoplazmaga boy bo'lib, ularning o'simtalarining uchida kengaymalari bor va bu kengaymalar yordamida kulrang moddadagi kapillarlarni ustidan qoplab oladi va nerv hujayrasi bilan qon orasida maxsus moddalarni tanlab o'tkazadigan to'siq, ya'ni gematoensefalik to'siq hosil qilishda ishtirok etadi. Ikkinchi turi oligodendrogliatsitlar. Bu nerv to'qimasi nerv sistemasining deyarlama joyida uchraydi. Ular limfatsitlar, shvan hujayralari, satellitlar degan nomlar bilan ham ataladi. Bu hujayralarning asosiy vazifasi nerv hujayralarining tanasini, o'simtalarini tashqi tomondan o'rab, bir-birlaridan ajratib, izolyatsiya qilib turadi. Neyroglianing 3-chi turi bu ependimogliatsitlar yoki ependimogliya. Ependimogliya bu nerv sistemasidagi orqa miya suyuqligi oqadigan joylarni, bosh miya qorinchalarini va orqa miyaning markaziy kanalini ichki tomondan qoplaydi. U silindrsimon hujayralardan tuzilgan bo'lib, ularning apikal qismida, ya'ni bo'shliqqa qaragan qismida tukchalari mavjud. Bazal qismidan esa bitta o'simta chiqadi. Bu hujayralar bir-birlari bilan zich birlashmagan, ular tirqishli birlashmalar yordamida joylashgan va orqa miya suyuqligi bilan bu nerv tuzilmalari orasida moddalar almashinishi bo'lib turadi. Bu makrogliyaga ta'alluqli. Endi mikrogliya. Bu nisbatan kichik hujayralar bo'lib, o'simtalik hujayralar. Ular makrofaglarga mansub. Shu tufayli fagotsitoz xususiyatiga ega va monotsitlardan hosil bo'ladi. Ular asosan himoya vazifasini bajaradi. Astrocitlar gliya mana diqqatingizga jalb qilinayotgan nimada astrocitlar gliya o'z o'simtalari bilan qon kapillarlarini o'rab turibdi. Bu slaydda esa ependimogliatsitlarning tukchalari ko'rsatilgan. Nerv tolalari. Nerv tolasi nima? Nerv hujayrasining o'simtasi o'zi boshqaradigan tuzilma bilan nerv albatta tutashish kerak. Mana shu nerv tolasining o'simtasi neyrogliyadan iborat parda bilan o'ralgandan keyin nerv tolasi deyiladi. Va shunday qilib har bir nerv tolasi ikki qismdan o'q silindri, ya'ni nerv hujayrasining o'simtasidan va uni o'rab turgan neyroglial pardadan iborat. Mana shu tashqi neyroglial pardaning tuzilishiga qarab nerv tolalari ikki xil bo'lib ko'rinadi. Bu nerv tolalari birinchisi mag'izsiz nerv tolalari. Mag'izsiz nerv tolalari bu tolalarda bitta shvan hujayrasiga bir nechta o'q silindri
har tomondan botib kiradi va uning botib kirgan joyining ustida nerv shvan hujayrasining qobig'i ikkilangan qavat hosil qiladi, mezokson. Shunday qilib bu yerda bitta nerv hujayrasiga bir nechta o'q silindri botib kirishi mumkin va bu kabel tipidagi tuzilish deyiladi. Bitta hujayra bir nechta o'q silindriga parda hosil qiladi. Mağızlı nerv palasında ise oşa hosil bo'lgan mezokson o'q silindri atrofida aylanib mezoksonning zich qavatlarini hosil qiladi va bu qavatlardan hosil bo'lgan ichki parda miyelin pardasi deyiladi va bu miyelin pardasining ustidan esa shvan hujayrasining sitoplazmasi shvan pardasini hosil qiladi. Shunday qilib mag'izsiz nerv tolalari faqat shvan pardasi bilan o'ralsa, mag'izli nerv tolalari esa ikkita parda, miyelin pardasi va shvan pardasi bilan o'raladi. Endi mag'izli nerv tolalarida ichki miyelin pardasi uzluksiz emas. Har bir shvan hujayrasining chegarasida ular uziladi va bu yerda o'q silindri faqat bir qavat shvan pardasi bilan o'ralgan va ingichkalashib qolgan bo'ladi. Mana bu joylar ranve bo'g'imi deyiladi. Neka demak, shu mag'izli nerv tolasida nechta shvan hujayrasi bo'lsa, shuncha ular oralig'ida shuncha ranve bo'g'imi bo'ladi va bu bo'g'imda nerv impulsi sakrab o'tadi deb ko'rsatiladi. Bundan tashqari mezokson shvan pardasi miyelin pardasini hosil qilishda uning qavatlari orasida shvan hujayrasining sitoplazmasining tomchilari qolishi mumkin va bular osmi kislotasi bilan bo'yalganda qora rangga bo'yalmasdan rangsiz kemtikchalar hosil qiladi. Bular Schmidt-Lanterman kemtikchalari deyiladi. Endi nerv tolalarini funksional jihatdan qarasak, mana bu siz diqqatingizga ko'rsatilayotgan slaydda mana o'ng tomonda mag'izsiz nerv tolasi, chap tomonda mag'izli nerv tolasi, bitta o'q silindrining atrofida bitta hujayra o'rab ko'rsatilib turibdi. Bu hujayralarning, bu tolalarning funksional farqi nimadan iborat? Mag'izli nerv tolalarida nerv impulsi katta tezlikda harakat qiladi. Bu asosan somatik nerv hujayrasida ko'proq uchraydi. Mag'izsiz nerv tolalari esa vegetativ nerv sistemasida ichki a'zolarda ko'proq uchraydi va ularda nerv impulsi sekin harakat qiladi. Nerv oxirlari. Nerv tolalarining tugagan joylarida maxsus tuzilmalar hosil bo'ladi va bu tuzilmalar nerv oxirlari deyiladi. Va ularning funksional ahamiyatiga hosil bo'lgan joylariga qarab nerv oxirlari 3 ta katta guruhga ajratiladi. Birinchi retseptor yoki sezuvchi nerv oxirlari. Sezuvchi nerv oxirlari ular sezuvchi nerv hujayralarining dendritlarining uchida hosil bo'lib, ular yordamida ta'sir qabul qilinadi. Ikkinchi oraliq sinaptik nerv oxirlari bo'lib, bular nerv hujayralarining o'zaro tutashgan joylarida uchraydi. Uchinchi esa ular harakatlantiruvchi yoki effektor nerv oxirlari bo'lib, ular nerv hujayralarining yoki organizmning javob reaksiyasini ishchi a'zolarga o'tkazadi. Sezuvchi nerv oxirlari tuzilishiga ko'ra o'z navbatida ular retseptorlar ham deyiladi. O'z navbatida ikkita katta guruhga bo'linadi. Bular erkin yoki ozod nerv oxirlari yoki retseptorlar va ozod mas retseptorlar. Ozod retseptor deb shunday retseptorga aytiladiki, bunda sezuvchi nerv tolasi
innervatsiya qiladigan to'qimaga kirgandan keyin o'zining tashqi pardasini, shvan pardasini dan ozod bo'lib tarmoqlanadi va innervatsiya qiladigan to'qimasining to'qimasi bilan uning tarmoqlari orasida hech qanaqa boshqa tuzilma uchramaydi. Bunday nerv oxirlari deyarli asosan ko'p qavatli epitelida uchraydi. Ikkinchi ozatmas nerv oxirlari retseptorlar ular ham o'z navbatida ikki xil bo'ladi. Agar nerv retseptor yoki sezuvchi nerv oxiri bilan u nerv bilan ta'minlaydigan to'qima orasida maxsus hujayralar joylashgan bo'lsa, qavat hosil qilib bunday retseptorlar kapsulasiz ozatmas retseptorlar deyiladi. Bularga Meissner tanachalarini misol keltirish mumkin. Agar retseptorda nerv oxirining atrofida qavat-qavat bo'lib joylashgan biriktiruvchi to'qimadan iborat kapsula mavjud bo'lsa, bunday retseptorlar kapsulalik ozatmas retseptorlar deyiladi va ular ichki a'zolarda terida uchraydi. Endi bu retseptorlar qanday ta'sirlarni qabul qilishga qarab maxsus nomlar bilan ataladi. Mexano retseptorlar, termo retseptorlar, baro retseptorlar va notsio retseptorlar va hokazo. Sinaptik nerv oxirlari ikkinchi turi. Bu nerv hujayralarining o'zaro tutashgan joylarida bo'ladi. Bunda impuls uzatayotgan nerv hujayrasining oxiri kengayib, uni qabul qilayotgan nerv hujayrasining qayeriga birlashishiga qarab bir nerv hujayrasining tanasiga zich yondashadi, lekin ular bir-biriga qo'shilib ketmaydi. Ularning orasida maxsus yoriq bo'ladi va mana shu tuzilmalar hammasi birgalikda sinaps deyiladi. Mana shu sinapsni hosil qilishda ishtirok etadigan nerv oxirlari sinaptik nerv oxirlari deyiladi. Har bir sinaptik nerv oxirining kengaymasi ichida maxsus sinaptik pufakchalar bor. Bu pufakchalar mediatorlar deb atalgan nerv hujayralarining molekulalari, zarrachalari hisoblanadi va ular hujayra tanasida sintez qilib, akson bo'ylab oqib kelib, mana shu yerga joylashadi va qo'zg'alishni ikkinchi hujayraga o'tkazish jarayonida mana shu sinaptik pufakchalar sinaptik yorig'iga va undan keyingi hujayraning membranasiga o'tkaziladi. Shunday qilib, sinaps, ya'ni hujayralar aro birlashma kontakt uchta tuzilmadan tashkil topadi. Birinchi presinaptik membrana. Bu impuls uzatayotgan aksonni qoplab turuvchi parda. Ikkinchi postsinaptik membrana. Bu impulsni qabul qilayotgan nerv hujayrasining pardasi va ular orasidagi uchinchi qism sinaps yorig'i deyiladi. Mana shu sinaptik impuls uzatayotgan aksonning ikkinchi hujayraning qaysi qismiga tutashishiga qarab uch xil sinapslar tafovut qilinadi. Birinchi aksosomatik sinapslar, ya'ni impuls uzatayotgan akson uni qabul qilayotgan hujayraning tanasi bilan tutashadi. Ikkinchi aksodendritik sinapslar, bular impuls uzatayotgan akson ikkinchi qabul qilayotgan hujayraning dendritiga tutashadi va uchinchi aksoaksonal sinapslar, bunda akson impuls uzatayotgan akson ikkinchi hujayraning aksoniga tutashadi va bu ko'pincha tormozlovchi sinapslar deyiladi.
Nerv oxirlarining uchinchi turi bu harakatlantiruvchi yoki effektor nerv oxiri. Bu asosan nerv hujayrasining aksoni bilan mushak tolasi o'rtasida hosil bo'ladi. Bu nerv mushak sinapsi ham deyiladi. Bunda nerv hujayrasining aksoni yo uning tarmoqlari mushak tolasining pardasiga chuqur botib kiradi. Lekin uni buzib o'tmaydi. Ular o'rtasida ham maxsus yoriq qoladi va bu yerda ham qo'zg'alish mediatorlar yordamida uzatiladi. Mana diqqatingizga jalb qilinayotgan nimada slaydda shuni preparatini harakatlantiruvchi nerv oxirining preparati ko'rsatilgan va u nerv tolalari bilan birlashib kontakt hosil qilyapti. Shunday qilib nerv hujayrasi nerv tizimining asosini tashkil qilar ekan, mana shu hujayralar yordamida nerv tizimi a'zolari o'zining boshqaruv jarayonini amalga oshiriladi va bu jarayon faqat bitta tuzilmalar yordamida, ya'ni refleks yoylari yordamida amalga oshiriladi. Refleks yoyi nima? Refleks yoyi bu organizmning biror faoliyatini amalga oshirishda ishtirok etadigan neyronlar, o'zaro tutashgan neyronlar zanjiridan iborat tuzilma hisoblanadi. Va u yerda qancha neyron ishtirok etishiga qarab bu refleks yoyi oddiy yoki murakkab turlarga bo'linadi. Oddiy refleks yoyida bitta ikkita nerv hujayrasi ishtirok etadi, ya'ni sezuvchi va harakatlantiruvchi nerv hujayrasi. Murakkab refleks yoyida esa bu refleks yoyining qanday tuzilishiga qarab bir nechta nerv hujayralari ishtirok etadi. Refleks yoyi oddiy yoki murakkab bo'lishdan qat'iy nazar, har bir refleks yoyi 5 ta qismdan tashkil topgan bo'ladi. Birinchi retseptor qismi. Bu sezuvchi nerv hujayrasining dendritining uchida hosil bo'lib, bu yerda ta'sir qabul qilinadi. Ikkinchi markazga intiluvchi, markazga yetkaziluvchi qism. Bu sezuvchi nerv hujayrasining akson va dendriti yordamida qabul qilingan ta'sir markazga yetkaziladi. Uchinchi markaz. Bu yerda markazda qabul qilingan ta'sir tahlil qilinadi va zarur bo'lsa javob reaksiyasi amalga oshib sintez qilinadi. To'rtinchi markazdan ketuvchi qism. Bu asosan efferent hujayraning aksondan iborat bo'lib, odam organizmidaning javob reaksiyasini ishchi a'zoga yetkaziladi. Va beshinchi qism bu harakatlantiruvchi nerv oxiri yoki effektor bo'lib, bu yerda organizmning javob reaksiyasi ishchi a'zolarga o'tkaziladi. E'tiboringiz uchun rahmat.